Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Musofirdagi yurtdoshlar diqqatiga. Registratsiya, трудовой договор, продление документа, рассрочка va ИНН hujjatlarini qilish kerak bo'lsa, unda aynan bizning 6 yillik tajribaga ega o'z vatandoshlari uchun eng halol va ishonchli xizmatlar endi aynan siz uchun. Yuqoridagi xizmatlar sizga kerak bo'lsa, hoziroq bizning quyidagi raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling. Diqqat, tezkor xabar! Rossiyada migratsiya sohasida qanday o'zgarishlar bo'ldi? Chet elga pul o'tkazmalarini amalga oshirish uchun cheklovlar uzaytirildi. Assalomu alaykum, qadrli mehmon! Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layk va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. Rossiyada apreldan boshlab muhojirlarga tegishli bo'lgan qonunchilikdagi o'zgarishlar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Xorijda olingan haydovchilik guvohnomalari Rossiyada yaroqsiz bo'lib qoladi. Aprelgacha chet elda berilgan haydovchilik guvohnomalari Rossiyanikiga almashtirilishi kerak. Mazkur tartib Rossiyadan boshqa davlatlarda haydovchilik guvohnomalarini olib, Rossiyadan mashina boshqarayotgan fuqaroligi yo'q shaxslar 2024-yil 1 aprelgacha Rossiya fuqaroligi, doimiy yashash ruxsatnomasi, ВНЖ ni olganlar fuqarolikni olib, Rossiyaga 2024-yil 1 aprelgacha kirib kelganlarga tegishli. Belarusda olingan haydovchilik guvohnomalari bundan mustasno hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, Rossiya Ma'muriy huquqbuzarlik kodeksining 12-7 moddasiga ko'ra, amaldagi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan haydovchilar transport vositasini boshqargani uchun 5000 rubldan 15 000 rublgacha bo'lgan jarima bilan javobgarlikka tortiladi. Mehnat migrantlarining bolalari Rossiya maktablariga kirish uchun rus tilidan imtihon topshirishlari kerak. 2025-yil 1 apreldan boshlab muhojirlarning bolalari Rossiyada maktabga kirish uchun avval Rossiya hududida qonuniy yurganliklari haqida hujjat taqdim etishlari kerak bo'ladi. Shundan so'ng hujjatlar qabul qilingach, rus tilidan imtihon topshirishlari talab qilinadi. Imtihondan muvaffaqiyatli o'tish uchun kamida 3 ball yig'ish kerak. Imtihon test shaklida 80 daqiqa davomida olib boriladi. Imtihon savollarining murakkabligi sinflarga qarab beriladi. Masalan, birinchi sinf o'quvchilari rus tilida eshitish va gapirish ko'nikmalarini, shuningdek, leksika va grammatikani bilishlarini ko'rsatishlari kerak. Ikkinchi sinf o'quvchilari esa o'qish va yozish ko'nikmalarini namoyish etishlari lozim. Abonentlar uchun sim kartalar soni cheklanadi. 1 apreldan boshlab Rossiya fuqarolari umumiy holda 20 tagacha sim karta olishlari mumkin, xolos. Muhojirlar 10 tagacha sim karta olishi mumkin. Nechta raqam mavjudligini davlat xizmatlari portali Госуслуга da tekshirish mumkin bo'ladi. Zarur bo'lganda Госуслуга da keraksiz sim kartalarning xizmatini to'xtatish mumkin. Apreldan boshlab aloqa operatorlari abonent va kooperativ foydalanuvchilar to'g'risidagi ma'lumotlarning to'g'riligini tekshirishlari shart bo'ladi. Chet elga pul o'tkazmalarini amalga oshirish uchun cheklovlar uzaytiriladi. Rossiyaliklar va do'stona mamlakatlardan kelgan muhojirlar xorijga bir oyda 10 ming AQSh dollarigacha yoki shu raqamga teng pullarni o'tkazish mumkinligi haqida cheklov 2025-yil 30 sentyabrgacha uzaytirildi. Rossiyada bo'lish muddatini uzaytirish uchun nima qilish kerak? Avval xabar berilganidek, 1 yanvardan boshlab vizasiz rejimda mamlakatga kiruvchi xorijliklar Rossiya hududida umumiy hisobda 3 oydan ortiq qololmaydi. Bu muddat tugagandan keyin mamlakatga faqat kelgusi kalendar yilidan qaytib kirish mumkin bo'ladi. Bugungi qonunchilikdagi o'zgarishlar kimlarga taalluqli emas? Yangi qoidalar yashash uchun ruxsatnoma, patent, qochqinlik ruxsatnomasi, mehnat yoki vaqtinchalik yashash uchun ruxsatnomaga ega bo'lgan va shu jumladan ta'lim olish maqsadida Rossiyada bo'lib turgan xorijliklarga taalluqli emas. Shuningdek, Belarus va Janubiy Osetiya fuqarolari ham mamlakat hududida 90 kundan ortiq qolishlari mumkin. Rossiya Federatsiyasi qonunchiligi xorijiy fuqarolarning quyidagi toifalari uchun vaqtinchalik bo'lish muddatini uzaytirish asoslarini nazarda tutadi. Chet elda yashovchi vatandoshlarni Rossiya Federatsiyasiga ixtiyoriy ko'chib o'tishga ko'mak berishda davlat dasturida ishtirokchi bo'lganlar va ularning oila a'zolari, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi davlatlari fuqarolari va ularning oila a'zolari, Rossiya ish beruvchisi bilan mehnat yoki fuqarolik huquqiy shartnoma tuzganlar, Rossiya Federatsiyasi fuqarosi yoki Rossiyada doimiy yashovchi xorijiy fuqaroning oila a'zolari. Talabalar va ularning oila a'zolari, patent asosida mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan ota-onaning voyaga yetmagan farzandlari Rossiyada bo'lish muddatini uzaytirish uchun Rossiya Federatsiyasi ichki ishlar organlariga yozma ariza bilan murojaat qilish lozim. O'rtakashlarning mamlakatdan chiqib qayta kirish bo'yicha maslahatlarga amal qilish tavsiya etilmaydi, chunki bu Rossiya hududida bo'lish ruxsatini uzaytirishga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. Agar siz Rossiyada bo'lish muddatini buzgan bo'lsangiz, huquqiy maqomingizni tartibga solish uchun zudlik bilan Rossiya Federatsiyasi ichki ishlar organlariga murojaat qilishingiz lozim. Shunday holatda 30 aprelga qadar chiqarib yuborish yoki kirishni yopish chegaralarini qo'llanilmaydi. Rossiyada noma'lum virus tarqalmoqda. Shot nashri ma'lumotlariga ko'ra, kasallanganlar hafta davomida yuqori harorat va qon aralash kuchli yo'taldan aziyat chekishmoqda. Shu bilan birga ularning COVIDga gripp testlari manfiy natija ko'rsatmoqda. Kasallik belgilari hammada bir xil. Avval tananing og'rishi va horg'inlik paydo bo'ladi. Bir necha kun o'tgach esa virus shunchalik kuchayib ketadiki, bemorlar hatto o'rnidan turolmay qoladi. Harorat 39 gradusgacha ko'tarilishi mumkin. Yo'tal esa ko'z yosh chiqarguncha kuchli bo'ladi. Shot bilan suhbatda Aleksandra ismli bemor kasallik boshlangandan bir hafta o'tsa ham antibiotiklar qabul qilganiga qaramay yo'tal hali ham davom etganini aytib o'tgan. 5-kuni esa yo'tal chog'ida qon paydo bo'lganini payqagan. Uning COVID va AV grippiga topshirgan testlari ham manfiy chiqqan. Uning so'zlariga ko'ra, shifokorlar noma'lum virus bilan kasallanganlar soni juda ko'payganligini ta'kidlashmoqda, lekin hozircha bu virus aniqlanmagan. Shifokorlar xulosasida bemorlarga aniqlanmagan yuqori nafas yo'llari o'tkir infeksiyasi ORVI tashxisi qo'yilmoqda. Agar holat yomonlashsa, tez yordam chaqirish tavsiya etilyapti. Ba'zi taxminlarga ko'ra, bu o'tgan yil dekabr oyida kuzatilgan mikoplazmali pnevmoniya bo'lishi mumkin. Savol-javob: Men Rossiyada patent asosida ishlayman, lekin uni o'z vaqtida to'lay olmadim yoki xabarnoma yuborishni unutdim. Shuning uchun patentim amal qilishdan to'xtatildi. Qonun bo'yicha menga nima xavf soladi va patentni tiklashim mumkinmi? Agar uni bekor qilishgan bo'lsa, nima qilishim kerak? Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. Agar siz patentni o'z vaqtida to'lamasangiz yoki МВД ni xabardor qilmasangiz, uning amal qilish muddati to'xtatiladi. Sizda qarzni to'lash va xabarnoma yuborish uchun 30 kun bor. Agar shu muddat ichida barcha to'lovlarni amalga oshirsangiz, patentni tiklash mumkin. Agar qarzni to'lash muddati 30 kundan oshsa, patent bekor qilinadi. Bunday holatda uni qayta tiklab bo'lmaydi. Siz yoki Rossiyadan chiqib ketib, yangi patent rasmiylashtirishingiz kerak yoki agar hali ham mamlakatda bo'lsangiz, patentni olish jarayonini qaytadan to'liq o'tashingiz kerak bo'ladi. Agar amal qilmaydigan patent bilan ishlasangiz, bu qoidabuzarlik hisoblanadi. 5000-7000 rubl miqdorida jarima solinishi mumkin. Agar bekor qilingan patent bilan ishlashda davom etsangiz, Rossiyaga 3 yildan 5 yilgacha kirish taqiqlanishi mumkin. Rossiya Federatsiyasidan chiqish va Rossiya Federatsiyasiga kirish tartibi to'g'risidagi 26-modda. Bekor qilingan patentdan so'ng yangi patent olish uchun 1 yil kutish kerak. Shuning uchun patent to'lovlarini o'z vaqtida amalga oshirish va barcha cheklarni saqlab qo'yish muhim. Agar patentni o'z vaqtida to'lay olmasangiz, jarima va taqiqlardan qochish uchun Rossiyadan chiqib ketishingiz ma'qul. Diqqat, tezkor xabar! Rossiyada migrantlar uchun endi majburiy bo'ladi. Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vazirligi xorijliklarning mamlakatga kirishi uchun majburiy shartlarni ma'lum qildi. Rossiyaga kiruvchi barcha xorijliklar, shuningdek, uning uzoq vaqtdan beri mamlakatda bo'lganlar tibbiy ko'rikdan o'tishi shart, deb yozadi RIA Novosti Ichki ishlar vazirligiga tayanib. Ushbu talab mamlakatda uzoq vaqt bo'lgan barcha xorijliklarga, jumladan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi mamlakatlari fuqarolariga ham tegishli bo'ladi. Chet elliklar, shuningdek, har yili bir qator kasalliklarning yo'qligini tasdiqlashlari kerak bo'ladi. Rossiyaga kirib kelgan barcha xorijliklar 30 kun ichida tibbiy tekshiruvdan o'tishi shart bo'lishi mumkin. Davlat dumasiga tegishli qonun loyihasi kiritildi. Hozir Rossiyaga faqat ishlashga kelgan migrantlar 30 kun ichida tibbiy ko'rikdan o'tishi shart. Boshqa maqsadlarda kelganlar 90 kun ichida o'tishi kerak. Agar tashrif maqsadi turizm bo'lsa va xorijliklar 90 kundan ortiq Rossiyada qolmasa, tibbiy tekshiruvdan o'tishi shart emas. Qolaversa, Ichki ishlar vazirligiga migrantlarning tibbiy ma'lumotlari bilan tanishish imkoniyati beriladi. Agar migrantda giyohvandlik moddasi, yuqumli kasalliklar aniqlansa, uni deport qilib Rossiyaga kiritishni taqiqlashlari mumkin. Ushbu xabarni barcha yaqinlaringizga yetkazib qo'ying.